Örüntüler cim cim. Kara gözü tım tım. Örüntüler cim cim. Kara gözü tım. Shodiyona to'y do'stlarim do'stlarning didoriga to'y mehrli oqibat cho'zib turar bo'y g'animim sen bugun yomonlikni qo'y bugun o'zbegim xonadonda katta shodiyona katta to'yxona katta nurxona biz to'y sohiblarini sohibalarini shu Katılçılar namıdan Çin kalbimizden tebrikleyimiz. Boy egelerini hiç kaçan yüreği de gam, gözü de nem bulmaz. Yaram buldu gülüm, cemben dışı dilem, dilemem Ravo ko'r yuzingda bir hol bo'layin. Ko'rsat ag'yoringni zavol bo'layin. Kattakon to'y qilib nog'ora chalgin. To'yingda suv tashib hammol bo'layin. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن والناس الله أكبر صدق الله العظيم محمد صلى الله عليه وسلم يزشنا أكشنا بالمس لرحم قوانشنا دن تيغمبرنا كوزي وشلند شو كندن إسلام وشن دعوات وشلند دعواتنا وشلدلر أولا ويدان ko'chaga chiqdilar keyinroq undan kofirlar ishonmay mayna qildilar ko'plar ishonib iymonga keldilar kofirlarga qarshi jang qilib odam islom diniga ham qo'yildi qadam din uchun davlatda mahkam bo'ldilar jon berib olloh uchun shahid bo'ldilar qancha zahmat chekmadilar bu haq din uchun jonlarim ayamay og'a ini uchun chin ummat bo'lay deb alayhissalomga sahobalar yo'l oldilar butun olamga sahobalar och yurdilar hamda yalang'och majnuniy sifatda o'sgan soqol soch dedilar hoy inson och ko'zingni och jannatga intilgin do'zaxdan qoch Tavonlar deyildi yo'l azobidan insonni saqlaydi bo'r azobidan qahraton qishlardan yoz oftobidan umid qilib Allohning oz savobidan zarurat bo'ldi kim bo'ldilar shahid uylarga qaytmoqlik bo'lmadi nasib mujohid bo'ldilar olamni kesib Alloh rahmat qilsin jannatiga yetib Buxoriy Termiziy yassaliylar ham bu yo'lda ozmuncha chekmadilar ham umrlari boricha tebratib qalam rahmatli bo'lsinlar bo'lmadilar kam bizchi yo'ldan adashdik sirotga boqib kofirlarga ergashdik qur'onni yoqib islomga qarshi jang qilib essiz shuncha yil kofirlarga xizmat qilib biz qandoq kunlarga qoldik azizlar o'zi yerda oliy bo'lmasa Allohning so'zi hech oftob ko'rarmikin musulmon yuzi yo tekkanmikin bizga shaytonning ko'zi aka ukasining ko'zini o'ysa
جار جارن أيمن الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم Thank you.
Thank you.
Çağırdınız mı? Yok, gelsin. Kapanmayalım, hadi. Gelelim, hadi. Hacet mayalan kara. Arabaca. Bakın ya arabacana. بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا خير خلق الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما علمت الله إنما أنا نذير مبين فلما لم تتمس أتجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم تدعون قل أرأيت من أخلقني الله ومن إبراهيم فمن يجور الكافرين من عذاب أليم قل كله رحمن من نبي عليك توكل فستعلمون من هو ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح معكم غبرا فمن نيتكم بماء معين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
Thank you.
Thank you.
Yaxshi yo'q, yaxshi sirasi bo'lgan. Ostadan bolalar hamadan qo'yib bor. Mayli, mayli, mayli. Oh,
Rahmet, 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 rah
Karanlığı da olsun da gel. Yeah.
video kok apa gitu. Bak makan. Hammamiz qatorimizdan buzilmaylik. Yer qatori bo'laylik. Do'stga zor nomatga mo'rta jumaylik. Hammamizni tog'larimiz to'y tomoshaga buyurursin. Op. Shukrlar. Shukrlar. Ay, musulmon. Rahmat. Bilal, kerkenle kılıp bir tane açıp, al abi. O özümüzü gereken yüz yüzden koyup, ne var? Bozdu şunu yaptım. Aa, ne şimdi içi getirsin. Götelim, çektik. Çalmak için. İyi, toktayla toktayla. Çalmak için. Şuna geçiyordun değil mi? Anı yapıştım, bu anı. Gel, bir tane aç. Peki, hazır. Onlar da oldu bitti, onlar da oldu işte. Kiyelet. Kiyelet. Tatlı soğuk gittim. Bunu ne valla? Kiyeliz mi? Hande ne? Zak. Şöyle bir aşk başlayalım. Çoğalık şöyle. Zak şöyle bir aşk. Hadi bir şey yaptırın. Şey yaptırın.
Thank you.
Endi mana shu bugun o'tirishimizni ochib berish uchun Qo'rg'ontepa shahridan tashrif buyurgan Qarindor aka Badalovga Botirov. Botirovga so'z bersak, marhamat Qarindor aka. Shirin. Bu so'zlaringizni aytib, idoramizni qizib bersak. Assalomu alaykum.
bir minute.